Xolajonim kelyor. Voy, ey! Qoch, o'ziga qaytib qoldi. Давай bir. Ha, bu xola salgina g'ala ekan. Давай akalar, voy, ey! Yana jonim, xola orqaga qarab yugurib qoldi, ko'ryapsizlarmi? Qani akalar, nariga ketibdi. Birinchi bo'lib akalar Teddini borib olamiz. Tur, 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 qoch! Voh, akalar, yaxshi. Salom do'stlar, Odilxon Play kanaliga xush kelibsizlar va do'stlar, bugun biz sizlar bilan birgalikda Granny 1 o'yinini Granny 3 grafikadagini hard rejimda o'ynaymiz. Do'stlar, video boshlanishidan oldin bitta like va do'stlar, obuna tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Chunki qancha sekin kanalimga obunachi yig'ilsa, men ham shuncha video chiqargim kelmayapti. Agar obunachilarim ko'paysa, men ham mana shunday чётко videolar chiqarishga harakat qilaman. Bugun, короче, do'stlar, nasib bo'lsa o'rgimchakni uydan Teddy bilan surishga harakat qilamiz. Mana do'stlar, bizni birinchi kunimiz boshlanyapti. Judayam akalar, mana shu grafikasini kim o'zgartirgan bo'lsa ham judayam чётко o'zgartiribdi. O'sha akalar, mana o'rnimizdan turyapmiz. Granny 3 grafika menga hozirdan yoqib boshladi. Sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Xo'sh, bo'lmasam akalar, eshikni olishi ham mumkin. Eshik yo'q. Ko'rsa ittaradi boru xolajonim. Давай akalar, tepaga chiqamiz, mana shu eshiklarni yuvib qo'yamiz har ehtimolga qarshi. Endi esa momo kalitni tufuruvdi, boyni eslangda bo'lsa, o'sha kalitda akalar hamma xolani ko'rishini qaranglar, yugurishini. Keyin xola, xola, eshikni yuvib qo'yamiz akalar har ehtimolga qarshi. Давай, xola, kelyapsizmi? Xola, kelyapsizmi? Oh, akalar, bu yoqdan kelayotgan ekan. Давай, давай, давай. Voy, kirmayapti. Yaxshi akalar, xola tutib olishga oz qoldi. Eshikni och. Давай akalar, bundoq tomonga suramiz. Va o xola kelayotgan ekan, ol. O'zi orqamga keldi akalar, xola sezdim. Juda ham tez edi. Давай, братишка, buni och. Yaxshi akalar, voy, xola kelyapti. Давай akalar, qochmasak bo'lmaydi, hozir xola yediradi, chiq. Oh, akalar, ulgurdi, ko'ryapsizlarmi? Bir yaxshigina quvalab oldi, mana shu yerda ochib qo'y. Akalar, endi zerikkandan albatta. Biz mana shu yerda kutamiz. Давай, xola, chiqasizmi, chiqing. Birga bir ko'raman, men ko'chada ko'raman, aytib qo'y, uyni ichida ko'rmayman. Hozir akalar eshik yopilishi bilan bitta qasirdatib bosamiz. Endi xola akalar yana tashqariga chiqadi. Давай, xolajonim, ungacha akalar biz uyni ichida o'zimizga kerak bo'ladigan ishlarni shundagina qilib olsak ham bo'ladi. Yaxshi, mana yoqda eshik ham yopiq. Endi akalar, keskichni olamiz va o'rgimchakni uyga tashlab qo'yamiz. Chunki deganda akalar o'rgimchakni uydan qochishga niyat qildik. Tush, братишка, xola eshikni ochyapti akalar. O'zimiz ham tushib ketamiz, mayli akalar. Hech qisi yo'q, endi o'rgimchakda akalar bitta ko'rsa hech narsa qilmaydi. Давай, sakraymiz. O'xsha oyoq sinishlarini yomon ko'raman, shuni bekor qo'yishgan, ancha payt top qo'yadi. Mayli akalar, hech qisi yo'q. Endi akalar, o'rgimchak bilan o'ynab turmaymiz. Buni mana shu yerga tashlaymiz-da, давай. Endi akalar резко yugurib chiqib kelamiz. Holi bir ikkita narsalarni ham yig'ib qo'yishimiz kerak edi. O, xolajonim kelyor. Voy, ey! Qoch, o'ziga qaytib qoldi. Давай, братишка. Давай, давай akalar, mana yoqqa tepaga chiqib ketamiz. Xola, братишка, voy, xola, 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 xola. Urmang, xola. Yo'q, qopqon qo'yib qo'yibdi, ehtiyot bo'lamiz. Yaxshi akalar, tushmadik. Revan puganda aniq tushardik. Давай, mana metro qilib qo'yibdi, mashinada metro qilib qo'yibdi. Voy, xola kelyapti. Давай, qoch. Xola, вообще-то vahshiy bo'lib ketibsiz. Endi nevarangizga rahm qilsangiz bo'lardi-yu. Itdan battar qilib quvalaydi borib. Yaxshi akalar, ulgurdik, xolani ko'ryapsizlarmi? Xola, вообще-то quturibsiz. Men maslahatim, quturishga qarshi dori oling, sizga foyda beradi-da. O akalar, bir yuragim o'ynab oldi, lekin серьезный o'zidan ko'rgan yomon quvaladi. Hardda turibdi-da akalar, normal bo'lganda ham kuchukbachcha qilib tashardim. Biroz endi hardni kuchukbachcha qilish juda ham qiyin akalar, tutib olishi mumkin. Endi o'zlaring tushunasizlar, lekin grafikani yoribdi. O'sha akalar bilan special keyni olamiz. Давай, holi o'rgimchakni oldiga ochib, bu yoqda ham chiqishimiz kerak. Qani, братишка, mana shu yomon ko'raman mana shu karton qutilardan ovoz chiqishini. Qani, братишка, shuni shu yerga ot va mana u weapon shu yerda ekan. O'zim ham o'ylab turdim akalar, weapon shu yerda bo'ladi deb. Orqaga qarab qo'yamiz. Chunki xola ko'rganda akalar, короче, ovoz chiqarmayapti-da. Xo'sh, akalar, yaxshi, buni olamiz. Endi esa akalar o'zimiz sekingina borib chiqib boramiz, xoladan ehtiyot bo'lamiz. Har rejimda uy ichida xolam yuribdi, super tezlik bor-u. Men bilan tezligi bir xilda. Qaysi tomondan kelar ekan? Mana yoqqa kelgan bo'lishi ham mumkin. O, xolajonim shu yerda turgan ekan. Ey xola. Ha, bu xola salgina g'ala ekan. Давай akalar, voy, ey! Yana jonim, xola orqaga qarab yugurib qoldi, ko'ryapsizlarmi? Yomon duxti oladi shu xola bor-ku. Давай. Akalar, endi короче, mana shu tepadagi narsani ham tushirib ketamiz. Bu ham, voy, akalar, tashlab yuboribman. Mayli akalar, endi chiqisi yo'q. Endi mana bu yerda akalar special keyni olamiz. Va eshikni yopib, endi akalar tepaga chiqib ketamiz. Bu eshikni ham yopib qo'yamiz har ehtimolga qarshi. Xola tirilib tani izimizdan. Endi akalar hozir nima qilamiz? Men hozir uni yog'ochni ochib, xolani chaqirib, Teddini shag'a qo'ymoqchi edimda. Mayli akalar, Teddini endi o'rgimchakni uyga qo'yamiz. Xola kelsin akalar, endi mana yoqqa hozir tushib borsam, hozir ikkinchi etajda spam qilib qolsa akalar, meni yomon bir quvalaydi-da. Bir ikki marta yonimda spam qilganda, shundan beri akalar qo'rqoq bo'lib qolganman. Kechalari tishlarimga ham kirib chiqyapti. Xola tirildi akalar, уже eshiklar ochilgan ovozlar уже qulog'imda tagiga eshitilib boshladi hozir. Non tashib kutish kerak akalar, kutmagan odam. Mana men sizlarga nima degandim? Mayli akalar, buni bu yerdan o'zimizni tashlaymiz. Давай, братишка, tur, xola ko'rdi, eshikni yop. Yaxshi akalar, buni yerdan olamiz. Qani, братишка, ol. Yaxshi, xola kelib qolmadi akalar, yana xola ham cho'kib kelyapti. Keng xola, keng. Давай. Xolaga haqqini beramiz. Xola, o'qni bering bu yoqqa. Давай akalar, sekingina o'tib ketamiz. 30 sekund uxladi. Bu degani, короче, akalar, biz tezlik bilan shoshilishimiz kerak. Yop, братишка. Endi esa akalar digidik digidikdan mana shu yerga kelamiz. Special kuyni olib akalar, olay, братишка. Endi esa akalar mana bu yerga shunigina qo'yib yuboramiz. Давай. Ishqib akalar o'xshasin. U agar buni otamiz-ku o'xshamay qolsa, короче, bitta баг bor akalar, Striker Gamer'da kanalda ko'rdim. O'sha bagni qo'yamiz. Menimcha o'xshasa kerak akalar. Qani, братишка, o akalar, mashina tegdi. Qoyil maqom. Endi buni tashlab turamiz. U ichidan o'rgimchakni, короче, kalti chiqdi, yaxshi. Akalar, buni ham mana shunday pastga tashlab yuboramiz. Xola tirildi. Ovozi eshitilyapti. Уже xolajonim digidik digidik qilib boshladi. Hozir akalar chiqib keladi. Eshikni ochdi. Hozir mana yoqqa tushib bormayman akalar. Men burchakda yeyishni juda ham yomon ko'raman. Burchaklarni ham juda ham yomon ko'raman. Shuning uchun akalar, men burilishlarda har doim ehtiyotgina bu burilaman. Xola, kelyapsizmi? Lekin eshikni ochgan ovozini do'stlar aniq o'zimda, o, mana kelyapti. Давай akalar, o'tamiz. Bu yoqqa bering xola o'qdi. Qoching ey xola. Sakraysiz odamga o'q o'qdi. Xola, shunday asab o'ynamasangiz ekan, qoching ey xola, qoching. Xolani o'ligi ham xalal beradi borib. E, qoching. Xola, yomon Zaynab ekansiz, kalitni bering, ustiga yotib olganini qaranglar. E, qoching ey xola, ey, odamni o'ynatmangda. Давай. Akalar, hali Angelina Spider ham oldiga tushishimiz kerak. Buni tashlab. Buni ham tashlab yuboramiz. Akalar, Angelina Spider eng yomon ko'rganim. Nima deyapti? Men, короче, taxtadan foydalanishim mumkin edi deyapti. Yiqilib ketganda shuni yozuv chiqarligim yiqilmamku. Mayli akalar, xola endi qayerdan kelyapti? Meni ko'rsa ham eng опасный si ovoz chiqarmayapti. Hozir hech qanday ovoz chiqarmayapti. Серьезный. Bilmayman, eski versiyami, lekin eski versiya emas akalar. Xo'sh, mayli, sekingina qaraymiz. Yana xolajonim pastda turgan ekan. Yaxshi akalar, biz ham xolani izidan sekingina shundaygina boramiz. O, o'sha tiyba chiqayotgan ekan keng xola. Давай akalar, yaxshi. Endi bizga boshqa qurol kerak bo'lmaydi. Bu narsalarni akalar o'rgimchaklar uyga sekingina olib borib tashlab kelaveramiz. Qani, братишка, buni shunagina otib yuboramiz. Oh akalar, mashina tushib ketdi. Lekin shu tiqirdashi menga yoqmaydi. Bu kalitni ham olamiz. Qani, братишка. Yaxshi akalar, ulgurdik. O'zimiz ham akalar endi o'rgimchakni uyiga tushib ketamiz. Endi akalar, shu deganlaring, endi o'rgimchakni uyda bazm boshlanadi. Отвертка qani? Menimcha akalar, отвертка dumalab tushib ketgan bo'lsa kerak. Ha akalar, bo'ldi. Отвертка jonimiz ham dumalab tushib ketibdi. Hozircha narsalarni olib bormaymiz. Mana shu o'rgimchakni kalitini tashlashga men judayam judayam qo'rqaman. Yo'qolib qoladi akalar. Xo'sh, yaxshi akalar, o'rgimchak chap tomonga ketdi. O'ng tomonga ketganda yamam Zaynab qo'rardi akalar. Yaxshi akalar, ishimizni tez-tez bitiramiz, buni ochamiz. Ketdik. Endi keyingi narsalarni ham akalar shunday sekingina sekingina endi olib kelaveramiz. Qilpillabgina. Давай, братишка. Qayerga tashlavdik boyna? Yana bitta narsa tashlavdik, aniq meni esimda. Mana, mana keskich tashlagan ekanmiz. Yaxshi akalar, olib borib shunagina kesib kelamiz. Qani, ana братишка li o'rgimchagimiz qayerda ekan endi? Ayni kelayotgan ekan. Давай. Yuguryapti akalar, ko'ryapsizlarmi? Bu Angelina Spider vahshiyda tezlashib ketyapti akalar oxirgi paytlarda. Qani, братишка, o'tir. Yaxshi akalar, ulgurdik, tutib olishi ham mumkin. Давай, mana bu yerda kesamiz. Yaxshi, bitta stik qoldi akalar, lekin Teddini ham olib kelishimiz kerak. Men o'rgimchakni ko'ryapsizlarmi? Kelishini quturgan akalar, mana shu o'rgimchak. Maslahatim yaman, ehtiyot bo'ling akalar quturganda. Xo'sh, endi akalar, hozir endi bu o'rgimchakni akalar bizni ko'rishi to'xtashi kerak, chunki hozir bizni ko'rib turibdi-da. Bo'ldi akalar, yaxshi. Bu tomondan sekingina surib boramiz. Mana yoqdan borishga qo'rqaman. O'rgimchak kelib qolsa akalar tutib oladi. Yo'q, holi chiqmagan. Kel, братишка, kel. Kel, kaka beraman. Hozir akalar mana yoqdan kela, qarab turinglar. Mana yoqdan kelish bilan akalar biz mana bu tomondan suramiz. Ana kelyapti. Давай, братишка, tur. Keyin akalar mana shu modni chappachasini topdim. Ya'ni Granny 3 ta Granny bir grafika qilib qo'ygan. O'shandan ham hali yaqinda akalar video chiqaraman. Kutinglar. Uning uchun akalar kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Akalar, shuni iltimos qilib so'rardim. Chunki ko'pchilik do'stlar obuna bo'lmay ana qilib ko'ryapti. Obuna bo'lsalar akalar, men ham sizlarga yaxshi videolar chiqarib beraman. Endi esa akalar ko'p gapirmasdan mana shu yerda o'rgimchakni kutib turamiz. Sekingina qaraymiz akalar, bunday poylashdan boshqa ilojimiz yo'q. Ko'rib qolsa Zaynab sirib iziga qaytib ketadigan odat bor. Yaxshi akalar, o'rgimchak kelmadimi? O'sha o'rgimchagimiz yo'q. Mana bu yerdan sekingina o'tamiz. A, narigi tomonga o'tib ketayotgan ekan. Yaxshi, молодцы o'rgimchak, молодцы. Boks odam bo'lasan deydi-ku o'shandaqa. Давай, endi akalar mana bu yerdagi narsalarni sekingina, ya'ni botlarni bo'shatib, xo'sh. O, akalar, чётко anavi chiqdi-ku. U o'rgimchagimizga qaytibdi, tez tez surib olamiz. Seyfga chiqdi akalar, seyf ichidan ham yaxshi narsa chiqadi. Ishqib seyf ichidan ham akalar bizga kerakli narsa chiqsin-da, bir keraksiz moshinda o'shandaqa narsalar chiqib qolsa eshikniki dabdaladi akalar. Xola cho'ta iziga qaytyapti. Nimadirda sezdimi deymanda. Qani братишка. Oh, akalar, stik qoyilmaqom bilan o'tiramiz. Lekin akalar hozir xolani kutishga vaqt yo'q, nimaga desalar. Hozir akalar mana bu tomonga stikni tashlasak, xola keladi, biz borib hozir Teddini ham olib kelishimiz kerak akalar. Chunki deganda olib Teddi bilan o'rgimchakni uydan qochaman deb niyat qilib qo'yganman. Nasib bo'lsa akalar bir kunda qochamiz. O'tgan safar nasib bosdimi nimadir bo'ldi, короче, tutilib qoldim bir marta. Давай. Yaxshi akalar, yugur братишка, yugur. Hozir orqadan kelib qoladi, mana yoqdan xola akalar, ana shunisi xavfli. Xola, давай, keng, keng. Xola jiyonim, urushasizmi, keng, давай. Siz bilan men birga bir ko'raman. Hozirgacha kutamiz akalar mana shu yerda xolani. Xola kelishi bilan давай bo'ldi. Давай o'tir. Yaxshi akalar. Tedini tashlab turamiz. Chunki xola bizni holi ko'rishdan to'xtashi kerak. Chunki holi bilan stikni ham olib borib tashlab kelganimiz yo'q akalar, birinchi stikni tashlab kelish kerak edi. Mayli akalar, давай. Ha, xola ham ko'rib turibdi. Akalar yugurib borib mana u tomondan akalar stikni ham tashlab kelamiz. Qani братишка mana shu yerga shunday ekan. Tashlab bor. Давай. Yaxshi akalar, stik tushib ketmasa bo'ldi, yaxshi tushib ketmadi. Endi esa akalar boyna Teddi turgan xonaga qaytamiz. Yaxshi xola ko'rmadi akalar. Endi Teddi, ha, mana akalar sal ko'rinmay qolibdi boru. Grafika bilan bir xil bo'lib ketganda akalar Teddi ham. Endi xola hozir mana yo'ldan keladi. Kelmasa ham mayli. Давай akalar, oxirgi marta shu xolamni Teddi bilan akalar kuchuk qilamiz. Faqat bir marta. Aytib qo'yay, men xolamni kuchuk qilmanglar, sizlarga xola kuchuk emas. Bu meni xolam akalar, hech kimni xolasi emas. Xo'sh, endi akalar ozgina kutamiz. Ana tog'ani olishlaring mumkin o'zlaringga tog'alikka, lekin meni xolamni olmaysizlar. Keng xola jonim, voy, ko'zlari qizarib ketgan boru bu xolamni ham. Давай akalar, yugur братишка, yugur, kelyapti. Ko'zi qizargan eshik yo'q. Давай akalar, o'rgimchakni uyga tushib ketishimiz kerak. Qani брат im, qo'l ko'rdik o'rgimchak ham akalar bukira boshladi, eshityapsizlarmi? Shu Teddini ushlasa o'rgimchak ham ko'rishi yomon. Xo'sh, Teddini tashlayveramiz akalar. Yaxshi, hozircha Teddini ushlamay turardik-ku. Lekin mayli akalar, ushlayveramiz. Teddini ham akalar mana shu tomonga короче yaqinlashtirib qo'yamiz. Keyin akalar mana bu tomonda esingizda bo'lsa stikni tashlab qo'yuvdik. Ha, akalar yaxshi tushib ketmagan ekan. Bu stikni ham akalar mana shu yerga olib kelib qo'yamiz. Давай. Ha, o'rgimchak narigi tomonga o'tyapti. Xo'sh, yo'q akalar, chiqish xavfli. O'rgimchak mana shu yerda turibdi. Hozir iziga qaytadi akalar. 1 2 3 4 o'shandaqa sekundlardan keyin. Ha, men sizlarga nima dedim? Ana akalar o'rgimchak iziga qaytyapti. Biz ham akalar izidan sekingina poylaymiz. Qani akalar nariga ketibdi. Birinchi bo'lib akalar Teddini borib olamiz. Tur, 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 qoch. Voh, akalar yaxshi. Seni enangda Angelina. Akalar sal qoldi tutishiga. O'tir братишка. Voh, akalar qoyilmaqom ulgurdik. Teddi братишка mana shu yerga tashlab turamiz. Chunki olib qochishimiz uchun akalar bizga stik kerak. Biz esa mana yerda quturgan Angelina quvalab yuribdi. Ortda turibdi akalar. Давай yoshinib turamiz mana bu yerga, chunki Angelina Spider bizni ko'rmasligi kerak. Chunki ko'rsa quvalayveradi akalar. Shu bitta stik qoldi akalar, stikni ham olib kelsak. Xo'sh, akalar hali ham ko'rib turibdi mana Angelina. Mayli akalar, sekingina surib yuborsak, menimcha o'xshasa kerak. Qani братишка, давай. Bo'ynaga uslub akalar, bo'ynaga uslub. Давай, Angelina kel. Oh, akalar уже kelib bo'pti. Endi akalar mana shu yerda Angelinani kelishini yana ham ko'proq payt kutamiz. Давай, братишка, kel, kel. Oh, akalar sal qoldi tutib olishga. Sal yana kechikkamda akalar tutib olardi. Давай, братишка, mana ol, ol, ol stikni. Hozir Angelina keladi akalar, ana Angelina ham kelyapti. Buni yugurishini qaranglar akalar, xartga qo'ysa, shuni вообще-то tez yuguradi akalar. O'tir, братишка. Yaxshi akalar ulgurdik, Angelina ushlab olmadi. Endi akalar mana bu yerga stikni qo'yamiz. Va akalar Teddi qani edi Teddi? Akalar Teddi mana bu yerda ekan, buni ochamiz. Mana akalar Angelinani ko'zini qizartiribdi. Deb bilan mana akalar o'rgimchak uyda mana hard rejimda suryapmiz. Ketdik, akalar, surib yuboramiz shundaygina. Mana, akalar, короче, Granny bir o'yinida hard rejimda Granny 3 grafikasida TT bilan, akalar, o'rgimchakni uydan surib yubordik. Akalar, har doimgidek eslatib qo'yaman. Video yoqqan bo'lsa, bitta like va obunani bosib, kanalimga подписка qilib yuborishlaringni iltimos qilardim. Chunki, akalar, 1 ga oz qoldik. Sizlar bilan albatta biz million k bo'lib ketamiz. Desam, million bo'lamiz, akalar, albatta.